O'zbekiston sharoitida bugundan boshlab eng hurmatli, e'zozli inson muallim. Davlatimiz taqdiri, xalqimiz, millatimiz taqdiri muhtaram muallimlarimizga bog'liq ekanini hech kim hech qachon inkor qila olmaydi. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. O'quvchilar murabbiylar kuni bilan yana bir bor tabriklab, barchangizga sihat-salomatlik, sharafli va mas'uliyatli faoliyatingizda katta muvaffaqiyatlar, xonadonlaringizga hayrli baraka tilayman. Har qanday sohaning rivojlanishida xohlaymizmi yo'qmi xalq bo'lchi omil bu kadrlar.